Navbatdagi lavhamiz Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi tomonidan taqdim etilgan. Unda kuchli ta'sir qiluvchi moddalarning noqonuniy savdosiga chek qo'yilganligi haqida so'z boradi. O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasining 818-sonli qaroriga asosan yurtimiz hududida bir qator kuchli ta'sir qiluvchi vositalarni sotish qat'iy man etiladi. Ana shunday mahsulotlarning noqonuniy savdosiga qarshi kurashish va sotilishini oldini olish maqsadida Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi, tezkor qidiruv xizmati hamda Uchtepa tumani ichki ishlar organlari faoliyatini muvofiqlashtirish boshqarmasi tezkor xodimlari tomonidan poytaxtimizdagi savdo majmualaridan birida tekshiruv tadbirlari amalga oshirildi. Buning natijasida tarkibida kuchli ta'sir qiluvchi vosita mavjud bo'lgan biologik faol qo'shimchalar bilan savdo qilib kelayotgan tadbirkorlar aniqlandi. Tezkor tadbir davomida Sergeli tumanida 600 ming so'mga 5 qutti Fazor nomli dori vositasini sotayotgan vaqtida ashyoviy dalillar bilan qo'lga olindi. Tezkor surishtiruvlar davomida Uchtepa tumanidagi bozorda ushbu dorilarni do'konlarda sotayotganligi aniqlandi. Hozirda ushbu holat yuzasidan hujjatlar rasmiylashtirilib, tergovga qadar surishtiruv ishlari olib borilmoqda. Odatda tadbirkorlar sohaga oid barcha qonun va talablarni bilib, unga amal qilgan holda faoliyat yuritadilar. Chunki ular xaridorga sotadigan mahsulotining sifati, zararsizligi va kafolatiga javobgardirlar. Ruxsati bo'lmagan mahsulotlar, ayniqsa dori yoki tabiiy qo'shimchalar kabi vositalarni sotishda ikki hissa ehtiyotkor bo'lish har bir tadbirkor va savdogarning vazifasi emasmi? 37 dona bor edi. Bizdan olib ketadigan klientlar ozdirish uchun olib ketishadi, ichishadi. 60-65 ming so'm donasi. Bari bu narsa litsenziya sertifikati yo'q, chiqaram, to'g'ri yo'l bilan kirib kelmaydi, buni yaxshi bilamiz. Buni ayollar olib kelishardi. Tarkibida faqat shu biologik qanaqadir qo'shimchalar bor deb o'ylaganmiz. Unaqa inson hayotiga zararli moddalar yoki tarkibi bor deb o'ylamaganmiz, bilmaganmiz. Bilganmiz sotmasdim. Men ham inson salomatligi uchun zararli, xavfli bo'lgan narsani bilganman. Hozir bilganimdan keyin bu narsaga men yaqinlashmayman. Qonunlarni bilmaslik jazodan ozod etmaydi. Talab bor ekan deb duch kelgan mahsulotni iste'molchiga taklif etish, o'z hamyurtiga sotish asl tadbirkor uchun qanchalik to'g'ri? Ayniqsa inson salomatligi bilan bog'liq bo'lgan masalada. O'tkazilgan tezkor qidiruv tadbirlari natijasida ushlangan 6 nafar shaxsdan umumiy qiymati 48 million so'm bo'lgan jami 8640 dona nazorat ostidagi tarkibida kuchli ta'sir qiluvchi vosita mavjud bo'lgan biologik faol qo'shimchalar noqonuniy muomaladan olib tashlandi.